Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar aziz do'stlar. Kim so'rayapti mana bomba hovli, adresi Samarqand shahar choy fabrikasi oldida joylashgan Rublyovka degan joyda. Narxi 460 ming dollar azizlar. 10 sotib, 14 ta xonasi bor, xolos hamma narsasi bor, yevro remont, dvorets kirib faqat yashaysiz. Shu narsa parsalari bilan olsangiz bo'ladi. Aziz do'stlar, agar da biz 1000 ta like yig'saymiz, agar video tayyor turibdi. 2,5 million dollarlik hovlini men sizlarga chiqaraman. 2,5 million dollarlik. Toshkentdan Yakkasaroyda. 2,5 million dollar. Videosi mana keldi, hozir montaj qilib bo'ldik. 1000 ta like to'plasak, xudo xolasa albatta buni ham chiqaramiz. Aziz do'stlar, marhamat, mana bu xonamizni ko'rishingiz mumkin.